keyingi vaqtlarda robotlarning yangi turlari paydo bo'layotganligi haqida ko'p eshitamiz. Ulardan sanoatda, maishiy turmushda, shuningdek hayotimizning turli sohalari, ta'lim, tibbiyot, sport va hatto aviatsiyada foydalaniladi. Robot texnikasi ayniqsa axborot texnologiyalari asrida jadal rivojlana boshladi. Zamonaviy robotlar tashqi ko'rinishi va konstruksiyasi juda xilma-xil bo'lishi mumkin. Ularning tashqi ko'rinishi texnik yoki iqtisodiy sabablarga muvofiq odam qiyofasidan juda ham uzoq. Bundan tashqari, robot yoki operator tomonidan boshqarilishi yoki oldindan kiritilgan dastur orqali ishlashi mumkin. Mazkur sahifamiz robotlarning eng oxirgi top 6 ta modeli haqida bo'ladi. Demak, assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida bu fan kanali. Bionic Kangaroo Festa kenguruning noyob usulini texnologik jihatdan takrorladi. O'zining tabiiy modeli singari u sakrashda energiyani tiklaydi, uni saqlaydi va keyingi sakrashda undan samarali foydalanadi. Harakatning noyob shaklini texnik jihatdan amalga oshirish, Sony Kangaroo'da dinamik tizimni ishlab chiqarish uchun pneumatik va elektr haydovchi texnologiyasini aqlli ravishda birlashtiradi. Barqaror sakrash kinematikasi va aniq boshqarish texnologiyasi sakrash va qo'nishda barqarorlikni ta'minlaydi. Izchil yengil qurilish noyob sakrash harakatlarini osonlashtiradi. Tizim IMO ishoralar orqali boshqariladi. Smart Bird Ultralight uchadigan model o'zining ajoyib aerodinamikasi va maksimal chaqqonligi bilan odamlarni hayratga soladi va qo'shimcha haydovchisiz uchish va qo'nishga qodir. Shunday qilib, uning qanotlari nafaqat yuqoriga va pastga, balki ma'lum bir tarzda burilishga qodirdir. Bu harakatni ko'tarish va qo'zg'ashni ta'minlaydigan faol buralgan qanotlar yordamida amalga oshiriladi. Ushbu funksional integratsiya bilan Festo qushlarining parvozini texnik jihatdan hal qiladi. Kompleks tartibga solish, aqlli monitoring, murakkab tartibga solish tizimlari bilan birgalikda ilgari erishib bo'lmaydigan deb hisoblanayotgan samolyot samaradorligi doimiy tashxis qo'yish orqali amalga oshirildi va ta'minlandi. Parvoz paytida kanot va batareya zaryadining holati ma'lumotlari real vaqt rejimida doimiy ravishda qayd etib boriladi. Emotion Butterflies kollektiv xatti-harakatlarga ega bo'lgan ultralight uchadigan sun'iy kapalak. Kapalak aniqlik bilan qanotlarini birma-bir faollashtira oladi va shu bilan birga tezkor harakatlarni amalga oshiradi. Qanotlar bir-birining ustiga tushganda, ular orasida havo bo'shlig'i hosil bo'ladi. Bu esa kapalaklarga o'ziga xos aerodinamikani beradi. Ha, xuddi haqiqiydek ko'rinadi. Cetus 3 nomli robot dinamik lokomotivni boshqarish uchun oddiy boshqarish strategiyalarini ishlab chiqdi. Test natijalariga ko'ra, ushbu robot 40 cm balandlikgacha sakray oladi va 50 km/soat tezligida yurishi mumkin. Moslashtirilgan mexanik dizayn atrof muhit bilan jismoniy o'zaro aloqalarni boshqarish uchun yuqori tarmoqli kenglikdagi aktuatorlarni taqdim etadi. Oyoqlarning yangi dizayni ozgina kesildi va tizzada kengaytirilgan harakatga qo'shimcha og'irlik, erkinlik darajalari bo'yicha harakatlar kiritildi. Robot zinapoyalarga ko'r-ko'rona chiqishi mumkin. Agilite Robotics. Bugungi kunda Oregon shtati universitetining kashfiyoti bo'lgan Agilite Robotics Kessi ismli yangi 2 qirrali robotni e'lon qilmoqda. Kessi bu dinamik mustaqil yuruvchi. Demak, u biz ko'rgan odamlarga o'xshab, piyoda yuradigan ko'p qirrali robotlarga qaraganda ko'proq yuradi. Agilite Robotics qidiruv-qutqaruv va tabiiy ofatlardan qutulish ishlari bilan shug'ullanadi. Yana bir funksiyani aytib o'tishim kerakki, robot alohida atrof muhit va vaziyatni yodda tutadi. Keyin vaziyatga qarab ish bajaradi. Boston Dynamics kompaniyasining Handley nomli roboti ombordagi qutilarni ko'chirish uchun mo'ljallangan mobil robot. Uzunligi va ko'rish tizimi unga yuk qutilarini tushirish, aniq sxema bilan ko'rish va bino ichidagi qutilarni ko'chirishga imkon beradi. Robot tutqichlari qutilarni aniqlash va topish uchun chuqur o'rganish dasturini qo'llaydi. Bu robot yuk mashinadagi qutilarni tushiradi, palitizatsiya qiladi va tugmachani bosganda pasayadi.
Hayratlanarlı tomoni shundaki, ushbu robot 360 ta kutini bor yo'g'i 1 soatda tashishi mumkin.